Aslan Sapayev. Sen de gibi kızman, kızışman, nazginin nazgidi bey oynan, karı sürü berde. Kızışman birden birde, sen ikiniz ki bu kızman, hey kızışman birden birde, hey lezgine lezgidi oynan, lezgine lezgidi oynan, kar sürü berdem herdem, her kime birden birden, hey aha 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 hiç işte, vaha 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 hiç işte, aha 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 hiç işte, vaha vaha vaha. X-Factor shousi sahnasida edi. Bugun maza qildingiz-a, Javlon o'zingizam. Chunki Xorazmda tug'ilgan har bir inson beshikda yotganda onasiga alla o'rniga lazgi kuylaydi, to'g'rimi? Bugun maza qildingiz, lekin
davramızdagi mehmonlarimiz ham hakamlarimiz ham mazza qilishdi, lekin men bir narsani o'ylayapman-da, shu shoumiz yakuniga borib, agarda teletomoshabinlarimiz, muxlislar sizni olib qolishsa, boshqa qirralaringiz ham ochilib, mana shunday kamtargina javlondan asar ham qolmasa kerak-a. Eh, bechira qizlarga achinyapman-da. Jasmin, nima deysiz? Zor gapirishim kimas, Xorazm. Lazgisi har doim odamlarga jo'sh bergan, shuning uchun gapirishim kerak emas. 100% ijroni ko'rdim Ibrohim aka. Super, super, super. Mana Ravshan aka juda yaxshi biladilar. Har bir to'yda boshqa qo'shiq raqsga tushmasa ham, lekin lazgiga aniq o'ynashadi. To'g'rimi Ravshan aka? Haqiqatan, Javlon bugun haqiqiy xorazmlikligini bildirdi, sabab o'zini shevasida ijro etdi. Türkçe koşuğunu Türk yönelişte icra etti. Avrupa yönelişteğini uzun yönelişte icra etti. Bugün hakikaten Javlon, ben aldığım yukarı çukurlarını niyet kıyam ben bu yigitke, geleceği bor. Şahsi fikrim, bana imanın 100 baldan, balanı bağımı ki 100'ye, 100. Yani koş esili gene. Bor, bor, balana bor. Ravshan, Ravshan Hakim, cheksiz. Cheksiz. Men nima deyman? Ha, deyman. Ha. Rahmat. Lola, xorazmlik Loladan eshitamiz. Ну, Javlon, я до сих пор прийти в себя не могу. Как говорится, кровь не вода. Да, хорезмская кровь во мне кипела сейчас. Это было супер. Я очень, это улыбка. Эти голубые глаза, в которых можно утонуть, это исполнение. Невероятно талантливый, обаятельный. Я очень хочу видеть этого парня в финале. Да будет так. Javlon, Tabrik Liman. Ibrohim, maqtovlar avjidayu. Eplab bo'lmayapti. O'zim shunday ham isib ketyapman. Nega shuni kiydim deb yondim hozir raqsdan keyin. Qara, Javlon, bitta narsa ko'zim tushib qoldi ijtimoiy tarmoqlarda. İcra borasida bulardan ortiq fikr bildira olmayman. Hamma fikr mana Jasmin, Ravshan aka, Lola bildirib o'tdi. Men boshqa narsaga e'tibor qaratmoqchiman. Ijtimoiy tarmoqlarda Javlonni ko'rib qoldim. Endi bunchalik qanchalik bu haqiqatga yaqin. Xorazmda sizni nimadir deyishar ekan. Javlon chatak. Nima deyishadi? Javlon chatak. Javlon chatak. Nima nima degani bu zo'r degani. Yo, nega Javlon chatak deyishadi? Bizlar oilamiz, sulolamizni klichka deydimi, laqabi. Shunaqa bizlar oilamiz, sulolamizni. Taxallus. Ha. Demak, ertaga Javlon Sapayev emas, endi katta sahnaga chiqish nasib bo'lsa, qarshi oling sahnada. Javlon chatak deyishadi. Ey! Zo'r. Oldi, bugundan bilamiz, hamma biladi, Javlon chatak. Xo'sh, aziz tomoshabinlar, agarda Javlon chatak X Factor shousida qolishini istasangiz, u holda 08 kodini qisqa 8500 raqamiga SMS tarzida yuboring va loyihamiz hamkori PayB ilovasi orqali ham mutlaqo bepul ovoz bering. Bu yigit nazarimizda hakamlarimiz ham ta'kidlashdi, loyihamizda qolish uchun munosib nomzod, shuning uchun sizni faolligingizga bu bog'liqdir va Javlon Safoyev uchun ovozlaringizni ayamaysiz degan umiddamiz. Rahmat sizga, hali yana ko'rishamiz.